o'ng qopoq tarsa nisbasidir, so'l qopoq tarsa talay keladi. Sizningcha bu gapning ilmiy asosi bormi? Amaliyotda nurg'un kishilar bunday asosiy xurafiy gaplarga osonla ishinib qoladi. Agar maqol tamsilning mavjudligini nazardan soqit qilsak, undaqda sizning qopoqingiz nima uchun ba'zi vaqtlarda tuyuqsiz tortadi? Amaliyotda so'l qopoq tarsa omad elib keladi. O'ng qopoq tarsa ofat degan gap asosligi kishilarning psixik omiliga mansub berish. Agar siz ko'zib boqsangiz, nurg'un kishilar tabiiy holda ko'z qopoqqa tortishni o'z bilan oldin yuz beradigan ishlarga bog'lab, ixtiyorsiz holda uning chilliqiga ishinib nasib bosgan ishlarni o'z turmushida majburiy paydo qilib turadi. Qopoq tortishning amaliyotda omad yoki ofat elib keladiganligi to'g'risida ilmiy asos yo'q. Qani biz birlikda nima uchun odamning qopoqqa tortadiganligini ilmiy nuqtadan tushunib boqaylik. Nima uchun bizning qopoqimiz tortadi degan masalaga kelsak, ko'z qopoqida ikki xil muskul bor bo'lib, biri ko'zoq bo'g'ilma muskuli, yana biri qopoq ko'targich muskul. Nerva bu ikki xil muskulni idora qilib, bu ikki xil muskulga bir tutash tangshish elib boradi. Shu orqali bu muskullar qisqarib, uzrab ko'zimizni yumish va ko'z ochish mashg'ulotini tamomlashimizga yordamda bo'ladi. Lekin agar kontrol qilishda besim bek cho'ng bo'lib ketib, kichik masalalar yuz bersa, masalan, nerva ziyoda g'idiqlanishga uchrasa, muskulning titrishiga qo'mondonlik qilib, terini ixtiyorsiz harakatlantiradi. Mana bu ko'z qopoqi tortish hodisasidir. Odatda qopoq tortishni normal hodisa deyishga bo'ladi. Bu balkim uyqu kamchil bo'lganlikdan, xizmat besimi ig'ir bo'lib o'rganishga berilib ketish yoki yan telefondan o'zini torta olmaslik, uzun vaqt ekranga tikilib qarab ko'z ishiltishning haddidan ziyoda bo'lib ketishini keltirib chiqargan bo'lishi mumkin. Shunga sizni qopoqingiz tortishga boshlaganda amaliyotda u sizga eskartish bergandan sart men orom olishim kerak deb aytgan bo'lishi mumkin. Albatta, ba'zilar yana tamaki chekishni va aroq ichishni yaxshi ko'radi va yoki tarkibida koffein bo'lgan yemekliklarni ichishni yaxshi ko'radi. Bularmi asosli sabablarning biri albatta. Qopoq tortish ba'zida odamni sal bearam qiladi. Undoq bo'lsa, buni hal qilishning amali bormi? Albatta bor. Ko'zingizni yuming, ko'zingizni chimchiqiltib bering, ko'z atrofini o'lab bering. Ko'z qopoqi atrofidagi qilgan tumorlarning yo'lini ko'z o'lash orqali ravonlashtiring. Ko'zingizni qo'lingiz bilan o'lashni bearamlik his qilsangiz, ko'zingizdagi muskullarni bo'shatqili bo'lmasa, issiq lo'ngini ko'zingizga qo'yib aram eling. Telefonga qaraydigan vaqtni azayting. Ko'proq tan harakat bilan